Domla, shu desangiz, 5000 oyliga ishlayman. Ro'zg'ordan orttirish tugul, yetkazolmayapman. Nima qilsam ekan deb sizdan maslahat olgani kelgandim. 5 million yetmayotgan bo'lsa, borib xo'jayiningizga ayting, 4 million qiling bo'lmasa oyligingizni. E, domla, o'zi 5 million yetmayapti deyapmanu, 4 million qildiring deyapsizmi? Ha, o'zi maslahat olgani kelgan bo'lsangiz, mana shu ishni qiling. Ha, bo'lmasa o'zingiz bilganingizni qiling. Xo'p, mayli. Siz aytganday qilaman. Xo'jayin, bitta iltimos bilan kelgandim. Oyligimni keyingi oydan 4 million qilib bera olasizmi? 4 million? Ha, bo'ldi, hop. Domla, mumkinmi? Ay, keling, o'tiring. Xo'p, bo'ladi. Aytganingizdek 5 million oyligimni 4 million qildirdim. Endi umuman yetmayapti. Boshqa ish qidiraymikan? Nima deysiz, domla? Unda xo'jayiningizga borib ayting, oyligingizni 3 million qilsin. Ha, keyin keling, maslahatlashamiz. 3 million? Xo'p. Domladan maslahat so'rasam, oyligimni kamaytirib ustimdan kulyapti. Ha, бытовой texnika qo'shganimizni odamlar bilyaptimi? Endi yangi qo'shganingizgami odamlar bilmayapti uncha. Marketologlarga ayt, reklama shunga qarasin, bor. Tez tez. Ha, mana yerda narsa sotilibdi, o'rnini to'ldirib qo'ysalar bo'lmaydimi? Kim qarayapti bu отдел ga? Man xo'ja. Ha, hozir qo'yib qo'yaman. Xo'jayin, o'zingiz ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Keyingi oydan 3 million qilib bera olasizmi oyligimni? 3 million? Ha, bo'ldi. Buxgalteriyaga aytib qo'yaman. Keyingi oydan 3 million berishadi. Tezda qo'yib qo'yaman uni. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. E, odam bormidi? Uzr. Va alaykum assalom. Kelavering, o'zimiz odam. Keling. Domla, yaxshimisiz? Sizga ozgina bo'lsa hadya olib kelgandim. Ye, baraka toping. Siz aytganingizni qilib, oyligimni 3 million qildirdim. Endi hamma narsaga yetyapti. Ro'zg'orimdan ham ortib qolyapti. Nima bo'ldi, domla? Demak, siz ishxonangizda 3 millionga yarasha ish qilar ekansizda, o'shaning uchun barakali bo'ldi. Ha, 2 million oshiqchalik qilayotgan ekan. Endi shukur qilishni boshladingiz, yanada barakali bo'laveradi. E, ha. Ha, yaxshi bo'lardi aka. E Sardor, haliyam o'tirsanmi? Tur, kelganingdan beri telefon o'ynaysan. Kassada odam ko'payib ketdi. Ha, o'zing borib tur, hozir boraman. Ha, ko'rmaysan, chaqiryapti-da. Rahmat, domla.